Assalomu alaykum. Men Farg'ona viloyati Quvvat tumani Go'zal Mafiya Tinchlik ko'chasidan 11-uy 27-xonadonda yashovchi Rejaboyeva Gulbahor Qobuljon qiziman. Men sotib oldik to'g'ridi. Qonuniy nikohdagi xotini bo'laman. Biz erim bilan 2016-yil qonuniy nikohdan o'tganmiz. Shu mobaynida ikkita farzandli bo'lganmiz. Bitta qiz, bitta o'g'lim bor. Shu meni ham erim nomusimga tegib turib olgan iloji yo'qligidan zo'rlagan. Undan keyin 2018-yil erimi Rohato ismli bitta kichkina 99-yil Xonobodda yashovchi qiz bilan ushlab olganman. Ajrashib ketganmiz. Haydab borgan talog'imni bergan. 2020-yil YouTube'da, Telegram'da ko'rdim. Sotib ol deb to'xir eringmidi menga tashlab berishdi. Ko'rsam haqiqatdan Roziyani Mustaqillik ko'chasida yashovchi Roziya ismli qizni zo'rlagan ekan. Bu voqealardan ozgina qiziqishim bo'lib, so'rab surishtirsam, haqiqatdan Diyorni chaqirtirsam, Diyor menga tan oldi, aytdi, "Menda zapislari bor, u qizni zo'rlaganini va boshqalarda olib kirganini, boshqalar uyga yashirganini haqida menda zapis bor edi. Bu narsalar to'g'iga Roziyani dadasiga topshirganman." Demak, 3 kishi bo'lib zo'rlashganmi? Ha, 3 kishi Diyorda aytishicha 3 kishi bo'lgan. Kechqurun olib kelib bergan, kechqurun ishdan kelganman degan. Keyin boshqalarga ham olib chiqib berib turganman. Mashinaga olib chiqqan, olib tush mashinaga, olib chiq mashinaga deb boshqa joylarga bir oy mobaynida boshqalarga olib ko'rib, olib chiqib bergan deb tan oldi Diyor. U Diyor kim? Sobiq eringizni o'rtog'imi? Yo'q, yosh bola. Go'zal opani o'g'li. Biz Tivamizda yashaydi, 4-darajada, 4-darajada uyda o'tirgan ekan. Yo'q, u qanday do'stimi, aloqasi, salomaligi bormi u sobiq eringiz bilan? Ukaxona bo'lsa kerak-da, endi kichkina bola, o'zining mahalladoshi. Oralar ancha yaxshi. Sobiq eringiz bilan bular 3 kishi bo'lib zo'rlagan, to'g'rimi? 3 kishi zo'rladi, 3 kishi 2 kishi zo'rladik deya zo'rlashgan deyapti. Diyor, keyin men kechqurun menga olib kirib bergan uyinda tursin, deb kirib Diyor shunaqa deb gapirdi. Shu videoda gapirgan so'zlarni siz o'zingiz tasdiqlaysiz, to'g'rimi? Ha, mana o'zim. O'z xohishingiz bilan beryapsizmi shu videodagi murojaatni? Ha, o'z xohishimdan. Sizni hech kim majburlagan yo'q, zo'rlagan. Majburlagan yo'q, chunki u qiz ayollar yomon yo'lga kirib ketmasligi uchun bunoqa erkaklarni orqasidan bu yomon yo'lda bo'lib bitta bolasi bilan ko'chada qolmasligi uchun. Men ikkita bolamni Xudoga shukr uyim bor ekan, ota-onam bor ekan, sig'ib o'tiribman. Men yomon yo'lga kirib ketishim mumkin edi. Undan tashqari, ana u qiz yomon yo'lga kirishim. Bunaqa erkaklarda orqasidan yomon ayollar, yomon qizlar tarbiyasi buzilib ketishi. Ko'payib ketmasligi uchun oldini olmoqchisiz. Oldini olmoqchiman men. Bunaqa erkaklarda orqasidan. Men faqat haqiqatni talab qilaman. Qizlarni yomon yo'lga kirmasligi uchun. Assalomu alaykum O'zbekiston ahli. Bizlar mana Farg'ona viloyati Quvvat tumaniga tashrif buyurdik. Mana Quvvat tumanida jurnalistik surishtiruv boryapti. O'zbekiston Respublikasi Birlashgan Mustaqillik jurnalist blogerlari hamda O'tkirbek Chorshanbek YouTube'dagi kanal hamda barcha ijtimoiy tarmoq uchun maxsus tayyorlanmoqda. Farg'ona viloyati mutasaddilari prezidentimizni ochiqlik, oshkoralik bilan ayollar erkaklar teng huquqli degan qarorlardan xabari yo'qmi? Nimaga bu yerda ayollarni xo'rlashsa ham ayollar ona bo'lib kelgan qanchalik ishlarni qilgan bo'lishiga qaramasdan bular nima uchun ayollar oyoq osti qilib qizlarni zo'rlab kelayotgan bo'lsa-da Quvvat tuman mutasaddilari Farg'ona viloyat mutasaddilari e'tibor qaratmayapti. O'zbekiston Respublikasi prezidenti, Ichki ishlar vaziri, O'zbekiston Respublikasi bosh prokurori uchun maxsus tayyorlanmoqda.